Keyingi misolga o'tamiz. Parametrli tenglamalar sistemasi S guruh 1-1. Misol sharti bilan tanishamiz. Qani qanday qiymatida ushbu tenglamalar sistemasi bitta yechimga ega deb savol berilyapti. Demak, tenglamalar sistemasi bitta yechimga ega bo'lishi uchun biz mana bu x larni yonida turgan koeffitsiyentlar nisbatini y larni yonida turgan koeffitsiyentlar nisbatiga teng bo'lmaydigan holatini ko'rib chiqishimiz kerak. Ya'ni qachon teng bo'lmaydi? Mana shu ifoda yordamida k teng emas 12 kelib chiqadi. Demak, k 12 bo'lmasa, bu tenglamalar sistemasi bitta yechimga ega ekan. Endi bu nima degani? K 12 bo'lmasa degani. Bu degani 11 bo'lsa ham bitta yechimga ega, 13 bo'lsa ham bitta yechimga ega, 14 bo'lsa ham, 10.5 yoki 11.5 bo'lsa ham 12 bo'lmasa bo'ldi. 12 da bu bitta yechimli bo'lmay qoladi. Demak, misolimizda javobi k teng emas 12 da bo'ladi. Javobda agar shunaqa ko'rinishda berilgan bo'lsa, k teng emas 12 bor ekan. Boshqacha berilishi ham mumkin. Minus cheksizlikdan 12 gacha qilib mana bu ko'rinishda ham berilishi mumkin. Bu qoidani kelib chiqish sababini chizig'li funksiyalar mavzusida nima uchun bundayligini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Hozir faqat misolni ishlash bilan cheklanamiz.